Tojikiston poytaxti Dushanbeda taksichilarning soqolda yurishlari rasman man etildi. Xabarlarga ko'ra, buyruq shu hafta shahar hokimligi mas'ullari tomonidan berilgan. Uning ijrosini allaqachon mahalliy huquq-tartibot xodimlari nazorat ham etishmoqda ekan. Taksichilarga soqollarni olishdan bosh tortishsa, mehnat shartnomalari bekor qilinishi aytilgan. Bu haqda Pragada joylashgan Axbor internet nashri yozmoqda. Dushanbe shahar hokimi esa Tojikiston prezidenti Emomali Rahmonning to'ng'ich o'g'li Rustam Emomali bo'ladi. Mahalliy mustaqil jurnalist Iskandar Firuzning aytishicha, mazkur taqiq Tojikistonda turizmni rivojlantirish dasturi doirasida qabul qilingan. Согласно мнению властей, они считают, что бородатые водители такси Shahar mas'ullarining nazarida taksichilarning soqollari chet ellik turistlar uchun tahdid timsoliga aylanib bormoqda. Xuddi shu bois ham ularga bundan buyog'iga soqollarni olib yurishlari tavsiya qilingan, deydi jurnalist. Suhbatdoshimiz ham Tojikistonda soqol hali hanuz nazorat ostidagi mavzulardan biri ekanini ta'kidlab o'tadi. O'zi ham hozir Dushanbeda bo'lgan jurnalistning aytishicha, mahalliy taksichilar orasida e'tiqodli bo'lganlarning soni ozmuncha emas. Xuddi shu bois ham ulardan aksariyati hozir bu kabi taqiqdan norozi, deydi u. Ammo suhbatdoshimizning so'zlariga ko'ra, taksichilik bugungi kunda ulardan ko'pchiligi uchun yagona daromad manbai bo'ladi. Xuddi shu bois ham yangi taqiqdan qanchalik norozi bo'lishmasin, unga rioya qilishga majburlar, deydi jurnalist. Потому что это вождение такси для них фактически единственный Aks holda esa o'z oilalarini boqish, ro'zg'orlarini tebratishga imkonsiz qolishadi. Bundan tashqari, Tojikistondagi bugungi vaziyatni nazarda tutib, sukut saqlashni afzal bilishadi, deydi suhbatdosh. Soqol va hijobga qarshi kampaniya Tojikiston huquq-tartibot idoralarining tojik madaniyatiga begona unsurlarga qarshi kurashning bir qismi sifatida ko'riladi. So'nggi yillarda Dushanbedan butun Tojikiston bo'ylab militsiya 100 minglab soqollilarni ushlaganiga oid xabarlar ham olingan. Militsiya ularning shaxslarini aniqlab, barmoq izlarini olgach, majburan soqollarini qirtishlagani ma'lum bo'lgan. Tahlilchilarga ko'ra, soqol va hijobga qarshi kampaniya zamirida jamiyatdagi radikallashuvga qarshi kurash va dunyoviy tizimni saqlab qolish urinishlari yotadi. Tojikistonda soqol qo'yishni taqiqlovchi qonun esa mavjud emas.